Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan uy-joy kommunal xo'jaligi va servis asoslari fanidan suv tarmog'i armaturalari mavzuini ko'rib chiqmoqchimiz. Ma'ruzani rejasi bilan tanishadigan bo'lsak, 3 asosiy masala ko'riladi. Binoga kirish quvurlari, 2-chi sovuq suv tarmog'ida ishlatiladigan materiallar va armaturalar, 3-chi suv o'lchagich tugurlari va suv sarfini o'lchash uskunalari bo'lib topladi. Xabaringiz bor. Xohlagan binolar qurilishida asosiy omillardan biri bu uy joylarning obodonlashganlik darajasini ta'minlash, ya'ni aholini yashash uchun qulay sharoit yaratish. Buning uchun birinchi navbatda suv ta'minot tizimi, oqova suvlar tizimi, binolarni isitish, ventilyatsiya bilan ta'minlash, gaz ta'minoti va hokazo qulayliklarni yaratish bo'lib topiladi. Mavzuimizda binolarni suv bilan ta'minlash masalasiga e'tibor beradigan bo'lsak, albatta markazlashtirilgan suv ta'minot tizimidan binoga kiritish quvurlarini to'g'ri loyihalash, qurish va undan foydalanishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Ya'ni binoga kirish quvurlari bu suv kiritish tizimi deb shahar suv ta'minot tarmoqlari tarmog'i bilan binoning ichki suv ta'minot tarmoqlarini suv o'lchash tugunigacha bo'lgan masofada joylashgan tarmoqlarga aytiladi. Binoga suv kiritish tarmoqlari chirishga chidamli bo'lgan quvurlardan quriladi. Ya'ni bu quvurlarning o'lchamlari 50, 80, 100, 150, 200 mm bo'lgan diametrda qurilishi lozim. Binoga suv kiritish tarmog'i qurilish ketayotgan yerdagi yer muzlashi chuqurligidan pastroqda yotqiziladi. Turar joy binolarida bitta vodoprovod qurishi quriladi, kirishi, ya'ni shuni aytib ketishimiz kerak, turar joyda bitta kirish qismi, ishlab chiqarish korxonalari, shuningdek jamoa binolari xususan suv ta'minoti uzilishiga yo'l qo'yilmaydigan binolarda, kasalxonalarda, maktablarda va hokazo binolarda 2 kirish qismidan iborat bo'lishi kerak. Ya'ni avariya holatida birinchi kirish qismi avariyaga uchrasa, ikkinchisini ishga tushirib yuborish imkoniyati yaratilishi kerak. Va turar joy binolarida avariyani bartaraf qilaman deguncha buni aholi bor suv manbalaridan foydalanib turish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ba'zi hollarda binoga kirish quvurlari ikki tomondan amalga oshiriladi deganda shuni tushunishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bundan tashqari turar joylarda ko'p qavatli turar joy, xususan mana 16-12 qavatdan ortiq turar joylarda xabaringiz bor, ichimlik suv tarmog'idan tashqari yong'inga qarshi suv tarmog'i rejalashtiriladi. Shuning uchun yong'inga qarshi, ya'ni o't o'chirish tarmog'i hech qachon suvdan uzilib qo'yilishi mumkin emas. Shuning uchun bu yerlarga ikkita joydan kirish quvuri, binoning bir qismidan bitta kirish qismi va ikkinchi qismidan ikkinchi kirish qismini loyihalash nazarda tutiladi. Mana 2 va undan ortiq kirish trubasi o'tkazilganda, ular tashqi tarmoqlarning har xil uchastkalariga ulanishi va tashqi tarmoqlarda kirish trubalaridan biriga zadvijka o'rnatilishi kerak. Ya'ni kirish maydonchasi va suv o'lchash tuguni kabi jihozlar bilan ta'minlanishi tushuniladi. Agar binoda yer to'la bo'lsa, kirish trubasi poydevor bo'yig'idan o'tkaziladi. Ya'ni fundamentdan oldinroq aytganimizdek, tashqaridagi hovlidagi tarmoqda yerni muzlash chuqurligidan pastda joylashgan har bir hududdagi ob-havo sharoitidan kelib chiqib, muzlash chuqurligi belgilanadi. Qurilish me'yorlari va normalarda shunga qarab muzlash chuqurligi belgilanadi. Mana bu chizmada yertola bor binolarda va yertola yo'q binolardagi kirish qismi joylashgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi bu birinchi ventil, ya'ni buni zaporni armatura deymiz. Ikkinchi bu suv o'lchagich, shotchik, to'kish krani, bu avariyni kran. Avariya holati bo'lganda
tarmoqdagi suvni chiqarib yuborish uchun xizmat qiladi va ikkinchi ventil va beshinchi bu kiritish quvuri. Kiritish bu hovli tarmog'idagi ko'chadan kelgan tarmoqdan ulash sxemalari. Mana ko'rib turganingizdek A chap tomondagi chizmamiz, chap tomondagi chizmamiz bu yer to'la mavjud bo'lgan holatdagi va B ko'rinishimiz bu o'ng tomondagi yer to'la yo'q holatdagi shakl. Ya'ni avariya sodir bo'lganda, ya'ni shotchikni ta'mirlash zarur bo'lgan paytda mana ikkita tepadagi birinchi ventil va ikkinchi ventillar yopilib, mana shu joydan yechib olinib, to'kish quvuridan suvni chiqarib, ta'mir bo'lgandan keyin joyiga qo'yib qo'yish mumkin. Bu yerda kirish qismidagi poydevorlar ichidagi yoki devor quyidan pastidan o'tkaziladigan hollarda kirish trubasi atrofida 200 mm bo'shlik qo'yilib ketiladi. Ya'ni bu avariya holatidagi o'sha ta'mirlash uchun qoldirilgan joy bo'lib topiladi. Shuningdek 2-3 sm qalinlikdagi sement qorishmasi bilan to'ldiriladi. Kirish trubasini bino poydevoriga perpendikular o'tkazish kerak. U iloji boricha kalta bo'lishi kerak. Umuman suv ta'minot tizimida asosiy qo'yiladigan talablardan biri bu tarmoqning eng qisqa masofaga ega bo'lishi. Ya'ni qisqa qancha qisqa bo'lsa, shuncha material sarf kam bo'ladi va uzunlik bo'yicha bosimning yo'qolishi ham eng past ko'rsatkichiga ega bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha biz qisqa masofani asos qilib olishimiz kerak. Suv kiritish quvurlari bilan aloqa aqova suvlarni chiqarish quvurlari orasida gorizontal masofa kamida 1.5 metr bo'ladi. Endi suv tarmog'ida xizmat qilish, ya'ni suv tarmog'ini ishga tushirish, undan foydalanish uchun albatta armaturalar foydalanadi. Armaturalar deganimizda birinchi navbatda suv tarmog'ini normal ishlatish uchun foydalanish uchun to'suv, ya'ni zadvijka, vintel, zaporniy armatura deymiz, bularni hammasi ochib, yopish va tarmoqni suvdan o'tkazish yoki vaqtincha yopib turish uchun moslamalar armaturalar uchun xizmat qiladi. Suv taqsimlovchi, ular kranlar, kolonkalar va gidrantlar. Himoyalovchi, himoya klapani, vantuz. Himoya klapan bu обратный клапан degan turlari ham bo'ladi, ya'ni обратный клапанда bu faqat suv bir tomonlama suv o'tadi, orqaga suv qaytmaydigan vazifani atqaradi. Armaturalari, jihozlar qo'llaniladi. Zadvijkalar suv sarfini boshqarish hamda suv yo'lini to'sib qo'yish uchun ishlatiladi. Zadvijka qo'yilgan joylarda vodoprovod quduqlari ko'zda tutiladi. Vodoprovod kolonkalari ko'cha suv taqsimlash quvurlarida ishlatiladi. Posh gidrantlar har bir 150 metrda qo'yilib, o't o'chirish uchun suv olish paytida ishlatiladi. Ya'ni hammangizning xabaringiz bor, hovli tarmog'ida har bir 150 metrda yong'inga qarshi gidrantlar foydalanishimiz kerak. Vantuzlar vodoprovod tarmog'ida xavfni chiqarib yuborish uchun ishlatiladi. Ya'ni avariya holatidagi tarmoqdagi suvni chiqarib yuborish vazifasini atqaradi. Vodoprovod tarmoq sxemasiga shartli belgilar yordamida jihozlarni joylashtirib chiqilishi detalirovka deyiladi. Ya'ni bular chizma ko'rinishida har bir jihoz o'z oldiga shartli belgilar bilan ko'rsatib qo'yiladi. Buni loyihalash jarayonida ko'rib o'tishimiz mumkin. Bunda kalotkalar joylashuvi va jihozlarning biriktirilishi o'lchamlari beriladi. Mana bu chizmada zadvijkalarning turlarini, ko'rinishlarini ko'rishimiz mumkin. A ko'rinishida bu paralel zadvijka va bu ko'rinishida panasmon zadvijka bo'lib topiladi. V ko'rinishida bu aylanma diskli zulfun. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda bu mexanizm orqali buralsa, ichidagi zadvijka o'z holatini o'zgartiradi va suvni o'tkazish yoki to'sib turish vazifasini ham bajarishi mumkin. Har bitta zadvijkani mana korpus, aylanma disk, o'tkazuvchi mexanizm, elektrodvigatel kabi jihozlar bilan ta'minlangan bo'ladi.
bir tutuş armaturaları bulardı bize kubra. Krallar diyemiz. Doğru ve egri ventiller. Ana A korunuşu, B korunuşu. Bu doğru da bir kündük ular cöyleşken yok ki. Hamdi de bir burçak astı da cöyleşken. Bu açıp yapış mekanizmlerinin cöyleşiş türüge karab. Doğru ve egri ventiller türler gibi buluşmak. Su uçuştaki zadvişka V korunuşu. Ana ve bunlar albatta birinci korpus, taşkı korpusudan ana taşkı korpus bir kutuşu gayka, ikinci ve üçüncü bu mahavik, mahavik digamız, şu içindeki bir kutuş moslamasını hareketke keltiruşu moslama. Spindel, salnik, boş kallak, yani salnik bu suunu tosup taşkarga çıkarıp olmaz. Çıkarmaslık için kullanılan rezina moslama. Rezinalı kıstırgıç, prokladka, vint ve şayba yığıştaki klapın. Şimdi albatta tarmak uz nöbeti de asosan kuburlardan taşkil topladı. Kuburların her türlerden faydalanışımız mümkün. Asosan su tarmakta, vodoprovod tarmakta, çoyun, polat, temir, beton, azbest, simit ve plasmasa turbalar keng kullanılır. Polietilen turbalar 500 mm geçe, hatta ki yağış turbalar 300 mm geçe bulundu. Hazır yani yağış kuburla kullanılmaydı. Şunun için bizler çoyan turbalar, rast turplu, polat turbalar, rezbalı ve svarkalı azbest simit turbalar, muftalar bilen biriktirildi. En çok kullanılırken bunlar polat turbalar bu topladı. Polat turbalarının kullanış sebebi bu su taminat tizimde bunu biriktiriş, yani payvantlaş yolu bilen, rezba yolu bilen ve flans yolu bilenin birbirini biriktiriş türleri var. Yani bunu biriktiriş cüdayım kolay ve asan bugünden ki polat turbalarını kullanışmak için. Şunun deyip bunun kamçılıkları var. Asosiy kamçılığı bu korroziyaga karşı çidamlılığı past bo'lganligi uning kamchiligi bo'lib topiladi. Ichki suv tarmog'ini qurish uchun po'lat, chugun, azbest, sement va plastmassa quvurlar qo'llaniladi. Xabaringiz bor, hozirgi paytda eng ko'p qo'llaniladigan bu plastmassa quvurlar bo'lib topiladi. Bu massasi yengil va o'ziga tushadigan bahosi arzon bo'lganligidan hozirgi paytda eng ko'p qo'llaniladigan bu plastmassa quvurlar. Shuningdek, uni foydalanish, biriktirish va hokazo boshqa materiallarga nisbatan polat, choyin, azbest sementlarga nisbatan oson bo'lganligidan keyin hozirgi paytda plastmassalar ko'p qo'llaniladi. Mana quvurlarni tanlash jarayonida qo'llaniladigan talablar: kerakli miqdordagi suvni o'tkazish, suv sifatiga ta'sir etmaslik, ko'p yillar xizmat qilishi, kam og'irlik, asosiy ko'rsatkichlarning bir massa montaj qilish og'ir bo'lmasligi, ya'ni uni qurish, yechish va hokazo va korroziyaga chidamligi kabi asosiy talablar qo'yiladi. Polat quvurlar rezba bilan biriktirish uchun fason qismlari, ya'ni biriktirish qismlari bu topiladi. Mana ular muftalar deymiz, mana tranik deymiz va buni kalena deydi. Buni albatta ichidagi rezbalar bilan turbaning bir qismiga rezba qilinadi va bu rezbaga biriktirilgandan keyin ikkinchi turbani biriktirish imkoniyati yaratiladi. Şimdi tepada aytganimizdek plastmassa quvurlar eng ko'p qo'llaniladi deb aytamiz. Plastmassa quvurlarning yaxshi xususiyatlaridan mana bu quvurlar 95 gradus daraja issiqlikda ishlashi mumkin. Ishlash davri 50 yilgacha, issiq suv va isitish tizimida 25-30 yil xizmat qiladi. Ya'ni xizmat qilish davri boshqa quvurlarga nisbatan ancha ko'p. Temir va plastik asosida yaratilgan quvurlar metal va plastik, mana ko'rib turganingizdek bu yerda birinchi navbatda polietilen, tashqi va ichki quvurlar, undan keyin adgeziv, ya'ni himoyalovchi termik va korroziyadan himoyalovchi adgeziv qatlami va alyuminiy metal profil bilan ko'rib turganingizdek 3ta qatlamdan iborat bo'lib, bu xizmat qilish davrini ta'minlovchi materiallar bo'lib topiladi. Ya'ni polimer turbalarining bir qator xususiyatlarga to'xtalib o'tilgan, xususan 13ta xususiyat. Bu hozir aytganimizdek chidamliligi, massasi, korroziyaga chidamligi, agressiv suyuqlarga chidamligi, yuqori darajada egiluvchanligi, kam og'irlikka ega bo'lishi,
va estetik talablarga javob berish uni hech qanaqa bo'yab yoki uni yurish talab qilinmaydi, o'zi rang berilib zavodda qanday ishlangan bo'lsa shunday turadi. Muzlaganda yorilib ketmaydi, usti terlamaydi va hokazo xususiyatlarga ega. Endi suv o'lchagich tugunlari, suv sarfini o'lchash uskunalari kabi masala bilan davom ettiramiz. Bilasiz, suv o'lchagich tugunlari bu bizda eng ko'p qo'llanadigan suvni bu teja qilishning yo'llarining biri bu suvni hisoblash yo'li bo'lib topiladi. Suvni hisobsiz foydalansak, suvni tejashga hech qanaqa imkoniyat qolmaydi. Bino ichiga kirib kelayotgan quvurlardan iste'molchilar qancha suv olayotganini bilish uchun ularga suv miqdorini o'lchash jihozlari, ya'ni shotchiklar o'rnatiladi. Shotchiklar ishi o'qlarning joylashishi bo'yicha vertikal va gorizontal xillarga ajratiladi. Vertikalni biz krilchati deymiz va gorizontalni turbini xillarga ajratish mumkin. Krilchatilar diametri kichkina yoki suv sarfi kichkina bo'lgan o'lchamdagi quvurlarda va gorizontal turbinalarda suv hajmi ko'p bo'lgan, ya'ni quvurning diametri katta bo'lgan holatda qo'llanilishini aytib o'tishimiz mumkin. Tepada aytganimizda suv o'lchagichlarining sxemasini ko'rdingiz, binoga kirish qismida o'rnatiladi bu va u yerda 2 darajadan kam bo'lmasligi, ya'ni u yerda muz qatma muz yog'lab qolmasligi kerak, yog'lab. Chunki muz bo'ladigan bo'lsa, u yerda suv o'lchagichni ishlash uchun noqulay sharoit yaratiladi. Ana turbina va kirchati shotchiklar suv o'lchash tugunlaridagi sxemalarini ko'rishingiz mumkin va kirish qismida joylashish mana sxemalari 4 turi berilgan. Bu yerda aylanma tarmoqli degan mana shotchiklar ikkita zadvijkani yopib, shotchikni vaqtincha ta'mirlaydigan vaqtimizda mana aylanma tarmoqlardan foydalanish sxemasi ko'rsatilgan. Bu yerda mana suv o'lchash tugunidan keyin rasxodometr qo'yiladi va tarmoqdagi bosimni shu yerda rasxod qancha suv bosim bilan berilayotganini ko'rish mumkin. Bu yerda ham bor, mana bu ko'rinishda ham ko'rishimiz mumkin. Bu yerda mana shotchiklarning turlarini, ya'ni ABB, Siemens, Danfoss, Gidrometer kabi firmalar tomonidan ishlab chiqarilmoqda. Amaliy saboqlar darsimizda buni batafsil ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana rasm ko'rinishida buni bizlar har hayotimizda har kuni foydalanib, suv iste'molida har kuni foydalanib yurganimizni misol keltirishimiz mumkin. Turbina suv o'lchash hozir oldinroq aytganimizdek bu katta diametrdagi turbalarni va suv sarfi katta bo'lgan hajmdagi suvlarni o'lchash uchun qo'llaniladi. Bugungi temamiz bo'yicha nazorat savollari, mana 4 savol bor va 4 savolni o'qib konspekt qilib yozsangiz tepadagi mavzularni ko'rib chiqishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.